Demak, do'stlar, navbatdagi jang ham boshlanmoqda. Hamyurtimiz Bobur Abdulazizov, Каннский festival taxallusi bilan tanilgan jangchiga qarshi jangini o'tkazadi. Очень ожидаемый поединок. Сегодняшних прелимов. Внимание! Первый На самом деле- раунд. Прилим Birinchi raund boshlanmoqda. E'tiborni ringdan, umuman ekrandan uzmaslik kerak, chunki bu yigitlarning vazni og'irroq. Shahobiddin Egamovning jangi bundan avval bo'lib o'tdi, lekin Shahobiddin Egamov ancha yengil vaznda jang qiladi. Bu yerda har bitta zarba hal qiluvchi omil. Левосторонний стойки. Oldinga boryapti Bobur. Левосторонний. Просто почувствует эту поддержку. Да, действительно, Фаната. полная арена сейчас и Oldinga boryapti, ta'qib qilyapti raqibni. Болеют за Каннского фестиваля. Да, на самом деле, Кан Albatta, jang Qozog'istonda bo'lyapti. Shu sababdan уроженца Махтау. raqibning tomondorlari ko'proq. Так или иначе, для лиги в свое время много что сделала в поединке с его участием. Nima bo'ldi? Большое количество фанатов привлекло. Jang, demak, hozircha Призывает сейчас рефери к активным действиям обоих спортсменов. Zarbasiz davom etyapti. Mana bu yerda endi oldinga boryapti Bobur va darhol Буквально qon ko'ryapmiz darhol. Кого? Бабура, да? Бабура, да. И тут непонятно, это было следствие удара Головами столкнулись. Или они, да, Bosh to'qnashib ketdi, menimcha. Сейчас, я думаю, мы на повторе все Повтор, увидим. да. Вот как раз таки момент. O, bosh to'qnashib ketibdi, ha. Jarohat kutilmaganda, kerakmas jarohat. Raqibni yuqori bosh qismi tegibdi. Этот поединок. Bobur Abdulazizovni aynan qosh qismi tegibdi-da, mana shu palakat bo'lib qoldi. На своей крови. Qon ham jadal bilan oqyapti, haligi oz emas. Вины Каната здесь, конечно же, нету, но надеемся, что Бабур сможет продолжить этот поединок. А зрители уже недовольны тем фактом, что врач слишком долго осматривает состояние спортсмена, но это Бабуру дальше продолжать его карьеру, а не зрителям, поэтому здесь необходимо внимательнее осмотреть это рассечение. Ну и самое обидное, конечно, что оно произошло в начале поединка, в начале первого раунда. Буквально первый контакт. Hozir umid qilamiz, Bobur Abdulazizov o'ziga kelib, jangni Вследствие этого, davom ettira oladi. ну, возможно, сейчас, если Катнов Yuz qonga to'lib ketdi. в ринге, то Albatta, bu allaqachon jangda Ну, на самом Бобур деле, uchun. Сечка находится в неопасном для глаза месте, то есть он не прям над бровью, чтобы заливать глаз, не прям biroz bir ustunlikni berishga глаз не мог закрыться. В kirib целом, qolsa kerak, chunki baribir qon, baribir mana да, врач разрешает ko'ryapsiz. Продолжить. Baribir qon o'sha ko'rish diapazoniga ta'sir qilishi mumkin. Umuman jangchining ruhiyatiga bilib bo'lmaydi. Да, продолжается поединок. Davom etadi jang. Чуть больше минуты прошло с первого раунда. Поджимает снова Бабур. Прессингует. Zarba o'tkazib yuboryapti Bobur. Доводит левый Каннский фестиваль. Отсчитывает. Второй раз в ряду. Albatta. Берет паузу Бабур. Бабур сигнализирует, что мешает ему. Все. Yutqazdi Bobur Abdulazizov kutilmaganda. Jangni davom ettirishdan bosh tortdi va Каннский фестиваль одерживает победу в этом shu bilan jang yakuniga yetyapti, do'stlar. Bobur Abdulazizovning jangi mana shunday yakun topyapti. Ushbu oqshomda uchta hamyurtimiz jang qilishdi: Shohrux Ilhomov, Bobur Abdulazizov, Shahobiddin Egamov va faqatgina Shahobiddin Egamov g'alaba qozonib chiqib ketyapti mana bu sakkiz burchakdan. Ждем официального судейского решения. И Kutamiz. имя победителя в этом поединке. Напоминаю, что энергетический Hozir партнер турнира «Аласу», компания jangdan keyingi intervyu ham bor. Unda ham o'z so'zini aytishi mumkin Bobur. Это знакомый вкус энергетика, но без кофеина и таурина, подходит каждому, детям и взрослым, так как создана на основе натуральных ароматизаторов. «Аласу» – энергия вкуса без вреда. Уважаемые дамы и господа, время остановки боя 2 минута 17 секунда первого раунда. Техническим нокаутом победу одержал Канат Кульмагамбетов. Kanat Qulmagambetov g'alaba qozonyapti. Соперник Бабур Абдулазизов.